Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, bizni tomosha qilib turgan barcha tomoshabinlar, ayniqsa Bo'ston xalqi, Andijon viloyatini Bo'ston xalqi, musofirda yurganlar, sizlar uchun bugun bo'zni ko'rsatamiz, ko'p gapirmaymiz, qisqa qilamiz va iloji boricha shu asosiy magistralni tanishtirib o'taman. Bizni tanimaganlar, taniganlar barchasi ko'rib olishi mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi ishlanglar. Videomizni boshlaymiz. Zafarbek ukamiz ko'pchilik yaxshi tanaydi, ko'pchilik tanimasa kompyuter ustasi. Bo'z kichkina joy, tanilish oson. Hozir ozginagina reklama ketadi. Bu yerda xostavar ochilgan. Konstavar ochilgan. Orqamizda madaniyat uyi yangi remontdan chiqqan. Hali foydalanishga topshirilmadi, lekin tez kunlarda katta gala konsert orqali ochilish marosimini qilamiz degan gaplar eshitganmiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ko'p gapirib uzr. Bo'zni tomosha qilamiz. Video uzilmaydi. Iloji bo'lsa montaj ham qilmasdan qo'yib yuboraman. Klass bosib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Bo'pti bolalar. Hammaga omad. Xo'p, videomiz boshlandi. Zafarjon, salomat bo'lasiz. Xo'p. Bismillahir rahmonir rahim. Azbek, yaxshimisan? Ayva, gaplashamiz. Rahmat, zo'r. Xo'p. Bo'ston hokimligi, Bo'ston madaniyat uyi, Bo'ston madaniyat uyi xodimlari, rahbarlari, Inamarka. Salomat bo'linglar. Xo'p, shu madaniyat uyini yon boshida internet kafe ochilgan. Bemalol kelib foydalanishingiz mumkin. Optik tola, tezlik juda ham baland, qoblaydi. Bu meni ishxonam. Qaraysizlar? YouTube. Hop, ozgina remont qilinadigan joylar bor, chunki stablar o'rnatildi va kechqurun juda ham yorug' bo'lyapti ko'chalar. Rahmat rahbarlarga. Hop, Bo'ston hokimligi. Kafe Mirzoda. Bo'ston market. Assalomu alaykum. Eski dom bitta binosi. Humo Education o'quv markazi ochilgan. Kredit do'kon, magazin. Bu fotosalon. Hamda go'zallik saloni. Bolalar ijodiyot markazi. Yaqinda remont bo'lib, yangi bino ochiladi. Assalomu alaykum. Agazillar, Hamkor bank. Va Rashmilk savdo do'koni. Bu yoqda ham juda katta savdo markazi tushyapti. Assalomu alaykum, Oybek Ergashev. Salomat bo'ling. Hofizimiz. Hop, svetofordan o'tyapmiz hozir mana. O'zbekim tantanalar saroyi. 600 kishiga mo'ljallangan avtosalon. Hop, o'ng tomonimiz oshxona va yana kredit magazin, ekodorixona va hormaylar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Bolalar bog'i yangi foydalanishga topshirilgan, endi hozir sog'lik uchun ishlagani yo'q. Keskinda ishga tushadi. Charos to'yxonasi. Hormaylar, yaxshimisizlar? Hop, vokzal yetib kelyapmiz. Chap tomonimiz qurilish mollar do'koni va g'oya o'quv markazi. Va bizi avtovokzal, ya'ni bozor Bo'ston tumanining markazi. Big market ochilgan. Bo'ston vokzali. Adoqda aka, hofiz qalaysiz? Vokzal. Ah,
Taksi pitak. Qarishlar hammasi. Mayli biz qoidaga rioya qilmadik. Bosman masjidi. Burxoniddin Marg'iloniy nomli masjid. Xo'p, bozordan o'tib ketyapmiz. Xudo xolasa bozorni alohida bir kun tanishtiraman. Bu sentrdan o'tyapmiz markazidan. Masjid yana. Kechqurun juda ham go'zal bo'lyapti. Svetlar yorug'. Hatto avtomobillar chirog'ini yoqmasdan ham yurishi mumkin. Shashlikxona. Xonalar. Xalq banki. Bo'ldi. 24 soat ishlaydigan Saydullo Market. Anora do'koni. Bu Muhiddin ukamiz. Xonima, yaxshimisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Anora do'koni. Mana bu Shohruh ukamiz, taksist. Yaxshimisan? Oshxona. Xo'p, GAI binosidan o'tib ketdik. Ko'p qavatli uylarimiz. Va sobiq paxta tozalash zavodi. Hozir klaster bo'lib ketgani uchun adashmasam xususiylashtirildi. Lekin juda ham go'zal qilib remont qilingan, ta'mirlangan. Bu yerda shu qizil svet yonib turgan joyda reklama do'koni, hani har xil turdagi reklama bannerlari yasab beradi. Avtobus shopiri tanishligi uchun signalchi olib o'tib ketyapti. Xo'p, paxta tozalash zavodi. Bu idorasi. Domlar. Mashina. Sabo klaster, ha, da aytdim-ku, Sabo klasterga qarashli. Endi mana bir eski nomi paxta tozalash zavodi bo'ladi. Ma'muriyat binosi. Go'sht do'koni, xostovar. Bu binoni ham remont qilishyapti. Xudo xolasa tez kunda foydalanishga topshiriladi. Bo'stuman markazidan sekin chiqyapmiz. Zetir qo'ymadim degan o'zbeklarman. Sizlarga osonroq bo'lishi, o'zimga ham qulay bo'lishi, men aspetda yuraman. Yaxshimisan? Investex paypoq ishlab chiqarish tekstili.